Masab da doğrusu lazım yine son maçı. Hop. Ham bugünkünde ben Özbekistan'da işlereyat Hanefi masab bu işi maçlarda namaz okuladı. Hop. Lakin bazı bir maçlarda şu dereceye yetib borgan ki hozir kimki boshqa mazhabda kelib namoz o'qiydigan bo'lsa, o'shanga qanaqadir ta'ziqlar bo'ladi-da. Hammani ichida sharmanda qilish yoki shunga o'xshash nima kelsa, nima o'qiysan, turuningdan, unaqa bunaqa degan gaplar bilan. Keyin bu holat boshqa mamlakatlarda, masalan, shu Hanafiylik emas, boshqa mazhabdagi mamlakatlarda Hanafi mazhabidan kimdir borib namoz o'qisa, shunaqa holatlar bunda ham shunaqami? Ta'ziqlar bo'lib boshqa sharmanda qilinish yoki bizda bunaqa o'qilmaydi degan narsalar bormi? Aynan bizdagi ko'rinish bo'lmasa-da boshqacharoq ko'rinishda bor. Masalan deylik, o'zi asli bunga meni pozitsiyam qanaqa deb so'rasangiz, noto'g'ri. Masalan, to'rt mazhabning namoz haqidagi dalillari dalillik. Asosga ko'ra dalillik. Lekin men sahih Buxoriyda ko'rdim. Rafuliyadayn qilib namoz o'qigan ekan sahobalar. Men bunday o'qiyveraman. Shunda Shofiy mazhabidan chiqaman deish noto'g'ri. Bu xatar. Nimaga? Bugungi kundagi birorta odam dalilga ergashaman degan gapini isbotlamaydi. Bu hujjat emas u. Siz hech qachon hadis sahih Buxoriydan olib, shunga ko'ra namoz ibodatlarini o'zim o'qib ketaveraman desangiz, oxiriga yetkazib bora olmaysiz. Chunki u dalilni hali aytdik-ku bitta masalada. Bir qancha hadislar, bir qancha oyatlarni olib kelib, xulosa o'laroq qoida ishlab chiqarilgan. Tahoratni sindirish masalasida. Qoidaga amal qilinsa, hamma dalilga amal qilinayotgan bo'ladi. Qoidaga amal qilyapganda nima deymiz? Biz Qur'on va sunnatni fuqaholarning fahmi bilan, salafning fahmi bilan amal qilyapmiz deyiladi. Bu eng to'g'ri gap. Buni bilish kerak. Boshqa mazhab, Shofiylar ham xuddi shunaqa, Malikiylar ham xuddi shunaqa, hammasining dalili bor. O'sha dalil orqali ergashayotganga meni pozitsiyam ergashaversin deyman. Chunki u bilan Allohning o'rtasiga men vakil emasman. Lekin haligi da'voni qilsa, men Qur'ondan, sunnatdan desa, u namoz ibodat masalasida shu gapni gapiryaptimi? Etta boshqa masalalarda ham Qur'ondan, sunnatdan deb xato gaplarni gapirishni boshlaydi. Ijtihod da'vosini qiladi. Imom Shofiy bu masalada to'g'ri topmagan, Imom Malik bu masalada noto'g'ri deb katta-katta zotlarni xatoda ayblashni boshlaydi. Bu xatar bu. Butun dunyo ulamolari tashvish chekayotgan narsa. Men buni yaqinda boshqa bir joyda suhbatda ham aytdim. Hozir Iordaniyani mashhur bir jamiya, katta islomiy akademiyasini rektori, akademiyasining rektori, ya'ni eng katta allomalardan bitta kishi, Solih Abulhoj degan kishi, hafizahulloh. Fiqh yo'nalishlari bo'yicha dars beryapti. Juda katta, 500 ga yaqin hozir butun dunyodan ahli ilmlar o'qiyapti. Misrdan bor, Saudiyadan bor, hamma joydan, dunyoning hamma joyidan. Arablar, o'zbeklar hamma bor. O'sha kishi aytayaptiki, butun dunyodagi problema. Men o'zbekcha aytib yurgan gaplarni arabcha aytayapti u kishi. Men o'rtoqlarimga bir-ikkitasiga aytdim, ya'ni o'zimizdan qalay. Shu gaplarni men aytsam qabul qilmayotsizlar. Tashqaridan bir ahli ilm aytsa, uni qabul qilyapsizlar. Men ham shu tashqariga chiqib gapirsammikin deb qoldim. Ichkaridan tursam hech gapim eshitmayaptilar. Men biroz kritika qilib gapirdim-da. Dunyoda hamma joyda problema bitdi. Mana shu gap. Mana shu gap. Namozning ko'rinishlaridagi ixtiloflarda emas problema. Problema chiqib men dalilga ergashyapman deb mujtahidlarning qoidalarini tashlab yangitdan bitta gap gapirayotgan odamlar problema qilyapti. Bu O'zbekistonda ham ma'lum ma'noda tazyiqqa uchrayapti va tazyiqqa uchrashligini bu bolalarni shunaqangi ish qilsa bunaqangi muammo tug'ilishligini bilgan odamlar qo'llab-quvvatlayapti. Nimaga? Islom ummati birlashmasin. Janjal bo'lsin. Urushsin, to'polon bo'lsin. Madinada ham bor mana shu gap. Madinada Rafliyadan qilmasdan namoz o'qiganlarni rektorga yozib berishgan. Nimaga Rafliyadan qilib namoz o'qmayapsan? Sen Hanafiymisan san deb. Chunki Hanafiylikka zimdan hujum bo'lgan. Hozir ancha o'rniga kelib ketdi. Iloyi Sunan degan kitob yozilgandan keyin ancha munchasi o'rniga o'tirdi. Hanafiylarning dalili yo'q.
deb o'qitilgan asr yillar mobaynida. 10 yillab shunaqa o'qitilgan bolalarni. Hanifilarning dalili yo. Abu Hanifaning o'zining fikri bu. Sahih hadisda mana bu gap. Abu Hanifaning gapi bu. Biz sahihga ergashamiz deb Hanifilarni tanqid qilinavergan. Keyin Tahonaviy rahimahulloh I'loyus sunan deb kitob yozdi. Kitobda Hanafilarning barcha fiqhini orqasiga dalillarni keltirdi. Mana bu dalil, mana bu usul, shunga ko'ra amal qilamiz, nima deysan? Jim bo'lishdi. Lekin ushnaqangi rofliyadan qilib namoz o'qimayotgan talabalarni ustidan yozib berilgan bu tirik guvohlar bor. Meni gapimni yomonotlik qilmoqchi bo'lganlarga gapim yo'q. Lekin bu gapimni guvohi bor, tirik odamlar bor. O'qishdan haydatishadi. Rofliyadan qilmagan uchun, rofliyadan qilmaslik bor dalil Hanafilarda. Hozir bu savolning ikkinchi qismi bor edi. Xo'p, mana shu mazhablarning orasida mana hozir har bitta mamlakat o'zini amal qiladigan mazhabi bo'yicha masjidlarida namoz o'qiydi-yu, boshqa mazhabdagilar kelsa shunaqa tazyiqlarga uchrasa, bu ahli sunna va jamoat to'rtta mazhabdan iborat, bularning orasida nizo kelib chiqishiga bu ba'zi bir shu dunyodagi katta o'sha oruje sohasida ish qiladiganlarga, g'ayri dinlarga qo'l kelib qolib, bular hozir shu narsani ko'tarmayaptimikin? Aynan shu. Ularning orasini bir-birisi bilan teskari qilib qo'yib, bir-birisiga saniki to'g'ri, bizaniki noto'g'ri degan narsa bo'lib qolmasin. Aynan bu. Ya'ni islomiy ta'limotda problema yo'q. Bu eng mashhur gap, shu qoida shu. Islomiy ta'limotda muammo yo'q. Islomiy ta'limotga amal qilgan odamlar urushmaydi. Lekin islomiy ta'limotdan siyosiy maqsadda foydalanadiganlar problema yasayapti. Muammoni to'kib chiqarishyapti. Sizga aytayapti, sen dalilga ergashyapsan, deyapti, xotirjam bo'l, deyapti. Bitta odamni Turkiyaga o'tkazib qo'yishyapti, atrofiga shuni qo'llab-quvvatlashyapti. Gapiraversan deyishyapti. U gapirib yotibdi. Bu virus tarqatib yotibdi. Yosh bolalar uni gapini eshitib, biz dalilga ergashyapmiz, deyapti. Xorazmda masjidiga borganda janjal bo'lyapti. Uni biladi, shu janjal chiqishligini bilgani uchun bularni shunaqa yo'naltiryapti. Aslida endi masalan davomida aytmoqchi bo'lgan gapim bor edi. İlim rivojlangan joylarda bu problema bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Makka ga borsangiz, masalan, xalq umumiy maydonda hammasi o'zini bilgan, o'qigan, o'zini ustozdan o'rganganini qilaveradi. Hech kim bunda janjal qilmaydi. Lekin bu xos doiralarda, xos siyosiy maqsad bilan amal qilayotganlar bu problemani ishlab chiqaradi. Yoki johillar bu ishni qilib chiqaradi. Bularni misol keltirib, islomning ta'limotlarida problema bor deyilmaydi. Problema yo'q. Yaqinda o'sha Turkiyadagi birodarimiz shu gapni gapirdi. Maxfiy suhbati chiqib ketdi-da, menga bir joydan keldi bu o'sha o'zlarining ichidan eshittirdim sizlarga. Aytdim men. Ya'ni maxfiy o'tirib olib qilinayotgan ish islomga orqadan pichoq urishdan boshqa narsa emas bu. Ular ham bizi birodarimiz, o'sha atrofida o'tirgan 15 ta bola ham bizi birodarimiz u. Lekin ularga bizni düşman qilib tarbiya qilinyapti. Ularga shu fikr singdirilyapti. Sizlar haqiqiysizlar, ular borki deb bizni ko'rsatyapti. Bular yaxshi odamlar emas, adashgan odamlar deyapti. Sizlar dalilga ergashinglar deyapti. 15 ta bola ko'chaga chiqsa, 30 ta bolani boshini aynitadi. Va problema yechilmas ko'chaga chiqadi. Qo'liga qurol berib musulmonni ottirganlar shu yo'nalish bilan odamlar orqali ottirgan. Otishdi axir odamlarni. U problema islomiy ta'limotda emas. Problema islomiy ta'limotni niqob qilib siyosiy maqsadni amalga oshirayotganlarda. Ular sun'iy ravishda buni yaratyapti. O'sha joyda maxfiy suhbatda aytibdiki, qadimda 4 marta o'qilgan peshin, 4 ta mazhabda Shofiyiga qiz bersa bo'ladimi? Nasroniyga qiyosan bersa bo'ladi, bersa bo'lmaydi degan tortishlar bo'lgan. Deyapti-da shu problemani sizga ko'rsatib, xuddi odamlarni mantiqan problemani haqiqatini ko'rsatib, ha, demak biz Qur'ondan, hadisdan to'g'ridan-to'g'ri olaverishimiz kerak degan xulosaga olib kelyapti. Ey, bu problemalar johillar tomonidan yoki siyosiy doiralar tomonidan sun'iy qilingan. Xalq bunaqa qilmagan. Shu kunga qadar islom ummatining birdamligi mazhab bilan bo'lgan. Agar faraz qiling, Abu Hanifalar ishni qildi, ijtihodni qoidalarini chiqardi, o'rtaga qo'ydi. Abu Hanifalardan keyin yangi avlod ularni, ya bular adashgan. Qur'on bo'yicha, sunnat bo'yicha mana bu gap desa,
undan keyingi avlod bular adashgan. Men tushunishim uchun bo'yicha mana qa desa, hozirgacha islom ummati yetib kelarmidi? Yetib kelmasdi, bir-bir bilan to'polon janjal bo'lib, 4-5 asrdan keyin islom yo'q bo'lib ketardi. Chunki o'zidan tepasini tanolmaydi bittasi ham. Qaysi siyosat 1400 yildan beri kelyapti? Qaysi siyosat? Qaysi davlat? 70 yilga bormadi SSR. Rim 1.5 yil bo'lgan, hozir yo'q. Nimaga? O'zidan yuqorisini tan olmaganligi uchun yo'q ular. Yo'qolib ketadi. Islomda unaqa emas. Islomda san'at bor. O'zimizdan tepadagi ulamolarning qoidasi bo'yicha amal qilamiz. Shunda Rasulullohning fahmi, sahobalarning fahmini tushunamiz. Bu o'ta xatarli narsa. Men buni akademik majlislarda aytayapman. Ilmiy hodisa bu. Bu oddiy jumlaga o'xshab gapiryapman ko'p joylarda, lekin bu butun dunyoda yagona muammo. Men hali aytdim, arab diyorlardagi katta madrasani rektori xuddi shu gaplarni arabchasini aytayapti. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga o'zbeklarda o'zbekcha aytayotgan odamni problemasi bilan arab diyorlardagi arab allomani aytayotgan problemasi bir xil? Dushman bitta. Problemani bitta joydan tiqyapti. Va buni yechimi faqat bitta joyda. Hammamiz tilimiz bir bo'lishi kerak. Ahli sunna jumlama jumla gapiryapti. Dunyoni hamma joyda. Masalan, Maturidiylar haq degan gapni dalilini la tuftahannal Qustantiniya deb o'shdan Abdulloh domla gapiryapti. O'zbekistondan boshqasi gapiryapti. Hammasining tili bir joydan chiqyapti. Lekin ularni xatoda ayblayotgan, o'zimizni ummatni parchalayotganlar kimga xizmat qilyapti? O'sha musulmonlarning ichiga muammoni keng ko'lamda yoyilishini xohlaganlarni teoriyalariga o'ynayapti. O'zi oddiy gap. Marofiliyadan qilib namoz o'qiyman. Shofiy mazhabidan chiqaman. Oddiy gap. Men aytamanki, o'qiymirsiz. Men ko'p aytdim, yonimda turgan o'rtoqlarim bor, Marofiliyadan qilib namoz o'qiydi. Omini jahriy aytadi, misol uchun. Men uni sen nimaga buna qilyapsan demayman. Mabodo menga nimaga sen maxfiy aytyapsan desa, men uni isbotlab beraman. Nimaga Rafliyadan qilmayapsan desa, men dalilim deyman. Ya'ni Hanafiy qoidasiga ko'ra dalilim. Men bilgan dalilni otimni bilgan qadar bilaman, sen bilmaysan. Bilmaydi, u ko'rkoroni ergashadi. Menga bittasi aytyapti o'shalardan dalil masalasida. Biz salafga ergashamiz deyapti. Xo'p. Qanaqa salafga ergashasan? Latuftahannal Qustantiniya hadisi zaif deyapti. Hop, kim aytgan zaif deb? Alboniy aytgan. Ha, bu Imom Ahmad buni rivoyat qilgan. Imom Ahmad salafmi? Alboniy salafmi? Imom Ahmad salaf. Sen salafga ergashmayapsan, sen Alboniyga ergashyapsan. Alboniy salafga ergashamiz degan gap bilan seni o'zining zaifini gapiryapti. Alloh rahmat qilsin, Alboniy haqidagi gapimda men behurmatlik yo'q hech qanaqa. Lekin umumiy ma'noda shu, problema shu. Biz asosan, mana hozir dunyoni qayerda bo'lishimizdan qat'i nazar. Asosan ko'zimizni ochishimiz kerak. Bizga bizni ichimizdagi musulmonlarni dushman kayfiyatda tarbiya qilayotgan siyonist tushunchalari bor. Ularni ichimizga otishyapti. Siz bilan bizni nafratli qilib bir-birimizga urushtiryapti. Oddiy gap. Masalan, Abu Hanifaga sakramasa, men unga gapiramanmi? Nima desa demaydimi? Turkiyada xizmat qilyapti musulmonlarga, bir xizmat qiladigan ahli ilm kerakmi? Kerak, qilsin xizmatini. Lekin nimaga Abu Hanifaga sakraydi? Nimaga uni qilgan ijtihodini marjuq deydi? Nima sababdan? Buni aytishdan maqsadi nima? Abu Hanifani millionlagan shogirdi bor, milliardlagan shogirdi bor. Hammasiga duel chaqiryapti. Hammasiga. Noto'g'ri-ku. Tinch qo'y Abu Hanifani deyapman. Nima deyishyapti? Sen talashma deyapti. Ha, talashmasdan Abu Hanifani so'kursinmi? Imom Maturidiyni adashgan deyapti. Uchta masalada kofir bo'ladi deyapti. Yolg'on. Yolg'on. Unaqa gap yo'q. Men buni oqlashim kerak. Nimaga? Meni shaxsiy ota boboyim emas u meni. Lekin islom ummatini birdamligiga xizmat qilgan imom u, imom. Imomlarni himoya qilish musulmonlarning haqqi. Ularni himoya qilmasak imomlarni obro'sizlantirish oqibatida Abu Hanifa marjuh, marjuh degani kuchsiz degani. Abu Hanifa kuchsiz deya olgan odam sizni bir tinga olmaydi. Siz Abu Hanifa desangiz, deydi. Sen deydi,
Haliye mukallid bu yürüsen mi? Doğrudan doğru hadis tamamıysan mı dedi? Dedi ki, işte mahfî sıhbette. Ramazan bu diye haliye mukallid bu yürü, taklitçi bulup. Doğrudan doğru Kur'an'dan sünnetten amıyız. Kana akılı bağladı. Mene men degeni çıksın ben korsatamam. Kur'an'dan bitti ayetli korsatamam. Hayn men bu bağladı. Hiç narsa kılalmıydı. Kana akılı hüccet oladı. Taharat babıdaki ayetini özü de törtte mezhab var. Törtte siyem salaf. Törtte siyem salaf. Salaf geri geçemende geldi ki bu. Şimdi bir adam bitti mesela neyse beşinci mesele bağladı. Lekin bu bugünkü zamanevi adamı gapi bo'ladi. Bugünkü zamanlı adamını gapi. Oldingilarni gapi emas. Oldingilarni gapi geri geçemez. Bular gemez. Uşan için bularını haddan oşken gaplariga karşı gapiri yapmaz. Hemen özünmez de yürse uçmayıp gap topla yürse hiç mi bulmayın? Bu muydu? Hiç kim Hanefi'ye asılmasın. Yani yüzü bunları geldi mi? Şafi diyecek olsa. Lekin Shofiyga amal qilamanman degan odammi yolg'onda gapi. Bizda Shofiy domlalar yo'q, kitoblar yo'q. Kimga borib o'qiydi? Bu ham bir problemada. U gap xolos u. U gap, masalan Shofiyga ergashyapman. Yo, menga qara, diningga amal qilishlikda Hanafiylarning diyoridasan. Problema yo'q bunda ham. Ergashaver, bu ham hadis. Bu ham Qur'ondan usul bo'yicha chiqargan. Yaxshilab surishtirsak, Hanafiylar hammasidan ustun turadi, eng balandda turadi. Sahobaga yaqin, eng yaqin davrdagi odamlar. Ergashavurish kerak. Bu aslida masala namoz o'qish, namoz o'qimaslik masalasida kelib chiqqan bularning nimasi? Tortishuvmi? Qoidalarda kelib chiqqan, qoidalar bor. Mana bugun darsda ham aytdik. Qur'ondagi oyatni ikkala ma'nosini ham voz kechib bo'lmaydigan ma'nosi bor. Masalan, Alloh taolo يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق dedi. Ey iman keltirganlar, namozga tursanglar, yuzinglarni yuvinglar, ha? Va qo'linglarni tirsagi bilan qo'shib yuvinglar dedi. O'sha yerdagi va kalimasi arab tilida bekordan bekorga aytilmaydi. O'sha yerda vav bormi? Vav ma'nosi bor. Vav'ın ikide manası var. Bittesi tertip manası var. Aldın yüzünü yuvinler. Keyin kolunu yuvinler. Keyin manası var vav'ın. Bitte manası yüzünü yuvinler ve kolunu yuvinler degeni. Yüz bilen kolunu yuviş amelini becerinler degeni. Tertip farzmaz degeni. İkidesi ya mana. Hanefiler bu cahide ikinci mananı aldı. Şafiiler birinci mananı aldı. Tertip farz dedi ular. Taharatı tartı farz. Orasıya narsa koşmaslık farz olardı. Bizde orasıya narsa koşa orası. Namaz, taharat buradı. Lekin sünneti, terk-i sünnet buradı halas. Lekin taharat buradı. Şimdi, vamsahu bi ruusikum dedi. Başınlarge mas tartınlar. Baş, ne mi degen? Saval çıktı ben. Baş. Hayır, törtten bir degen yapıyor bu. Onu yapıyor. Ruusikum dedi. Başınlarge dedi. Sen beni takladı onu diyor. Kanan kılas, kanan. Şafiilerde etti, başka şunda kol tekse buldu dedi. Mask dedi. Malikiler başını hamesi dedi. Hanefiler törtten biri dedi. Bitti ayet. Ruusikum muzu de. Üçte maskap çıktı. Üçte de siyem salaf. Yenge yapı yapırmayı bittesini alıp ergeşe vursun. Unusiga indemesin, bunusiga indemesin. Yani Mısır'a borsangiz, Mekke'ye borsangiz, ulu uzunikini kılavursun. Lekin bizi zayıf deyişliği, bana siz etken singeri, fakat biz demez bu. Medine'de, Maturidi akidesi de mendisi okuştan haydaladı. En ahırıdı. Cancal kılıp hayda varadı. Ha, bu problem mi? Problem mi? Maturidilerinin min yıl mübeyni de hamma ahlı sunna deyip geldi. Yakında çıkan davlat ularına adaşken deyip durdu. O siyaset biz bu işin, o şey saray müllesi şunlar özü. Saudiye'nin siyaseti de, bunlar ne mecburla yaptı, şu yaptı, yapır ya. Onun geçeği hiç kim yapılmıyor ya. Uşan için bu mesele ki, hazır, Hanefi'ye adam, maksat kendi başı törtten bir kısmı maksatı mı yok? Şafi'de kol tekse oldu yapsın mı? O farz hakikaten tartışı yaptı. Farzı ne mediyse, farzı, malikiler baş hammesi farz. Yer mi tartılması farz bu miydi? Şafiilerde kol şunlar tekip koysa boldu. Baş mı baş şu boldu diye.
Hanefiler tordan biri farzdır. Lekin hammasi bir xil mas qiladi. Sunnatda chunki hammasiga mas qilinadi. Tushundingizmi? Ixtilof yo'q. Shofiiy, Maliki, Hanbalilarda ixtilof yo'q. Nazariy ixtiloflar bor. Bunga sizki o'zingiz amal qilavering, biz o'zimiz amal qilamiz deb kelingan shu kungacha. Hech ham bir-birini o'ldirmagan, bir-birini o'ldirganlar johillar bo'lgan. Ularni misol qilib Hanafiy, Shofiiyni yig'ishtirib tashab, hadisdan to'g'ri olamiz degan odam makkor odam. Yahudiylarni ichimizda janjaliga xizmat qilayotgan odam o'zi bilmaydi. Nima qilasan bu gapni ko'tarib? Shofiiy, Maliki degan gap yo'q. Masalan, Hanafiylarda ot go'shti yufto alayhi halol. Halol. İmam Abu Yusuf İmam Muhammed'in nazdida. İmam Abu Hanife makruh degan, ya'ni makruhu tanzihi degan, yengil makruh. Lekin halol. Shofiiylar nazdida joiz emas. Joiz emas. Yo'q, joiz. Hech qanaqangi makruh joyi yo'q shofiiylarda. Bizni Hanafiylar bemalol ot go'shtini yeyveramiz, shofiiylar yemaydi. Shofiiylarning amali bizni mazhabni amaliga kirib ketgan. Bizni amalimiz shofiiylarning mazhabiga kirib ketgan. Bizda ba'zi ulamolar makruh deydi. O'sha makruhni e'tiboridan shofiiylar shuni hurmat qilib bizni mazhabga amal qiladi. Biz ular halol degan gapiga amal qilib otni yeyveramiz, qimizni ichaveramiz. Tushundingizmi? Bu nazariy bilimlar. Nazariy bilimlarni o'zini egasiga topshirish kerak. Siz bilan bizga kerak emas u. Lekin o'sha birodarlarimiz o'tirib olib, siz bilan bizga o'xshagan ko'zi qora birodarlarni boshqalarga nafratlantirib ta'lim beryapti. Lekin da'voda nima? Birodarlik ruhi. Kengbag'irlilik deyapti. 15 ta odam kengbag'ir bo'ladimi? Million odamga qarshi chiqib, hech ham kengbag'ir bo'lmaydi. O'sha 15 ta odamni taqdiri bilan o'ynashyapti ular. Ularning boshiga bir musibat kelsa, sahobalar ham qamalgan u, qiynalgan u, ey, ko'zi ko'rib turib tashamagan ular. Qizbilar ham shunaqa gap gapiradi. Qamalsa, qamalganki bolanchilar, senga o'xshagan sigaret chekmagan ular. Sigaret chekib olib dinni da'vo qilmagan. Mana shunaqa o'yinlar bor, lekin biz mustahkam turishimiz kerak.